har bir fuqaroning farovonligini ta'minlash tarafdorimiz. Bu partiya to'ng'ich partiya, ustoz partiya. Pensiya yoshini uzaytirmaslik masalasi qo'yilyapti. Xotin-qizlarning uy-joy bilan ta'minlanishi, o'qishlari uchun sharoit yaratilishi. Partiyamiz strategik ahamiyatga ega bo'lgan korxonalar davlat nazoratida bo'lish tarafdori. Xalq maslahatchilari o'rniga hakamlar hay'ati institutini joriy etishni taklif etamiz. Mutasaddi tashkilotlar tomonidan uzilishlarga yo'l qo'yiladigan bo'lsa, fuqarolarga kompensatsiya to'lab berish g'oyasini ilgari surmoqda. Aziz saylovchilar, biz bilan birga bo'ling.